Aqlli robotlar bog'cha yoshidagi bolalarda robototexnika va dasturlash ko'nikmalarini shakllantiradi. Ya'ni o'yinchoq ko'rinishidagi robotlar qiziqarli o'yin uslubida o'g'il-qizlarimizda ijodkorlik, mantiqiy fikrlash, namunalarni tanib olish va optimal yechimlarni topish qobiliyatlarini o'stiradi. Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan ishga tushirilgan mazkur tajriba loyiha bog'cha tarbiyalanuvchilarida algoritmik tafakkurni rivojlanishiga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Bugungi axborot texnologiyalari asrida bizning bolajonlarimiz ham dunyodagi tengdoshlaridan ortda qolishayotgani yo'q. Bu bo'yicha misollar bisyor. Ammo hozirda gap bog'cha yoshidagi farzandlarimizni siz ko'rib turgan mana bu robotlarni boshqarish xususida boryapti. Respublikamizda 14 hududda 55 ta maktabgacha ta'lim muassasasiga 275 ta robotlar tarqatildi va o'sha robotlarda to'g'ri ishlash uchun kitoblar ishlab chiqildi, qo'llanmalar o'qituvchilarimiz uchun va mana shu bog'chalarda faoliyat olib borayotgan pedagoglarimiz trening kurslarini o'tishdi. Ushbu loyihani monitoringi va koordinatsiyasi Axborot pedagogika va innovatsion texnologiyalar markazi tomonidan amalga oshiriladi. Loyiha 1 yil davomida bizning nazoratimizda bo'ladi va yil yakunida mana shu bolajonlarni ko'nikmalarini tahlil qilamiz. Albert hamda Ginibot robotlari 6 yoshdan katta tarbiyalanuvchilarga mo'ljallangan bo'lib, dastlabki bosqichda bola tayyor kodlash kartalari yordamida o'yinchoqni harakatlanishga, so'zlashishga majbur qiladi. Yoshi kattaroq bolalar robotni smartfonga ulab, o'z buyruqlari hamda algoritmlarini yaratishlari mumkin. Tadbirda onlayn tarzda Maktabgacha ta'lim vazirligi rahbar va mutaxassislari, shuningdek Koreya robot sanoatini rivojlantirish instituti, Koreya o'qituvchilar uyushmasi hamda bir qator kompaniyalarning vakillari ishtirok etib, ushbu dasturning bolalar tafakkurini rivojlantirishdagi ahamiyati xususida so'z yuritdilar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbusi bilan mamlakatimiz milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari tamoyili asosida rivojlanishning tamoman yangi bosqichiga qadam qo'ydi. Shu munosabat bilan bugun 3-chi renessans uchun yangi poydevor qo'yilmoqda. Shuningdek, O'zbekistonda 2030 yilgacha raqamlashtirishni rivojlantirish bo'yicha konsepsiya qabul qilindi. Ushbu tayanch loyiha mamlakatimizning barcha hududlaridagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarini qamrab oladi. Tadbir davomida Maktabgacha ta'lim vazirligi hamda koreyalik hamkorlar o'rtasida o'zaro kelishuv onlayn tarzda imzolandi. Albatta, ushbu loyihaning muvaffaqiyatli tatbiq qilinishi kelgusida yana ko'plab bolalar bog'chalarini aqlli robotlar bilan ta'minlash, shuningdek, ularning funksiyalarini imkoniyati cheklangan bolalarga mo'ljallangan dasturlar bilan boyitish uchun zamin yaratadi.